Hop, keyingi savol 386. Ushbu savol o'zi aslida alkenlar mavzusiga taalluqli emas, balki arellar mavzusida kelish kerak edi. Lekin shotda kelib qopti, biz ko'raveramiz. Unaqa murakkab savol emas. Bizda bor ikkita modda, benzol va toluol, ikkalasi umumiy 7,5 gram bo'lgan. Shu ikkala moddamiz bromli suv bilan ta'sirlashgan. Benzolga bizga bromli suv, ya'ni bromni ta'sir ettiradigan bo'lsa, bu yerda reaksiya ketmaydi. Ya'ni benzol brom bilan o'ralish reaksiyasiga kirishmaydi. Lekin toluol kirishadi. Toluol kirishganida 2ta, to'g'riroq 3ta vodorod brom bilan o'rin almashadi. Natijada bizda 2 tor 6 3 brom toluol degan modda hosil bo'ladi. Plus 3ta H brom. O'shanda bromdan ham 3 mol sarflanadi. Endi bizda masalan shartida aytilayotgan qiymat 200 gram 204% bromli suv bo'lgan. 200 ko'paytirilgan 0,024 bo'lingan 160. O'shanda bromni modda miqdori kelib chiqadi. Bu 0,03 mol brom bo'lgan ekan. Endi shu 0,03imiz dastlabki toluolga 0,01 bo'lib o'tadi va hosil bo'lgan moddamizga ham 0,01 bo'lib o'tadi. Biz 0,01 ni toluolning og'irligi 92 ga ko'paytirsak chiqadi 0,92 gram. 0,92 gram. Bizi 7,5 dan 0,92 ni ayirib olsak, o'shanda benzolning massasi 6,58 gram chiqadi. Endi mana bu hosil bo'lgan moddamiz, ya'ni 1 metil 2 tor 6 3 brom benzol bu moddani molar massasi bizda hop o'zi toluol 92 edi. Undan 3ta vodorod chiqib ketdi va 3ta brom qo'shildi. Demak, molar massasi 329 bo'ldi. 001 ni 329 ga ko'paytirsak chiqadi 3,29 gram. Endi bizning savolimizda so'ralgan narsa benzol bilan 2 tor 6 tribrom 1 metil benzol qanaqa qanday massa nisbatida bo'ladi? 6,58 va 3,29. Bu to'g'ri keladi 2 ga 1 nisbatga. Demak, javobimiz 2 ga 1.